Jon shirin, Farina, jonim shirin o'zimga. Shunday chiroyli bolani biron nima chaqib olsa, ishga chiqolmay qolsam, nima bo'ladi? Siz nima qilasiz? Husan akam, Rahim aka, Siroj akam nima qiladi? Milliy kanal nima qiladi mansiz? Ko'rsatuvimiz davom etaveradi. Siz bo'lmasangiz boshqa. Sen bo'lmasang boshqasi, sen bo'lmasang boshqasi. Salomlashingiz, yaxshi qiz. Ismimni ayting-da, yaxshi qiz. Ismim Farina. Salomlashing, Farina. Zo'r. Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Yaxshimisizlar? Yana bir kunda sizlar bilan diydor ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Yaxshimisiz, Farina? Rahmat. Charchamayapsizmi, Farina? Juda zo'r. Ko'rsatuv boshlaymiz Farina? Albatta Intervyu boshlaymiz. olasizmi, Farina? Albatta. Endi Farina demasa gapirmasang ham, Farina. 1 2 3 deymiz, Farina. Siz Bunchalar zo'r salomlashmadingiz. Deymiz, Farina. Salom berib kirdim man, Farina. Assalomu alaykum boyata dedim, Farina. 1 2 3 bunchalar zo'rsan, Farina. Rahmat. Sog' bo'ling, Farina. Rahmat. Yuring, Farina. Rahmat. Qoching, Farina. O'ting. Yo'l bering, Farina. Ha, o'ting. Rahmat, Farina. Voy, tavba.